Hozir misol mana startaplar ko'payyapti. Startaplar haqida ozgina gaplashsak, o'zbek startaplar buncha pul ko'tardi deyilyapti, lekin aslida orqadagi kartinka hech kim ko'rmayapti. Pul ko'tarishda orqasida juda katta mehnat yotadi. Davleniya turadi. Не только mehnat, davleniya turadi. U pulga javob beradi. Da. Mana masalan Steamda yaqinda o'zbeklar qanaqadir o'yin qilibdi. Qancha million prodaja qildik dedi, bilmayman. 1 million. 1 million prodajam $15 dollardan qancha bo'ladi u? 1,5 millionmi shunaqa? 1,5 million, 15 million emasmi? 15 millionmi? 15 yo'q, men bilmayman qancha. 1 millionta yuzerga sotgan, to'g'ri. Bilmayman qancha millionta yuzerga sotgan, no, eshitishim bo'yicha bir 15 millionmi ishladi dedi-da, mayli. Endi agar uni to'liq soliqlarini to'lasa, gap bo'lishi mumkin emas, zo'r uchgan proyekt bo'ladi. Mana shunaqa proyektlardan yana to'g'ri davleniya bo'lishi mumkin, lekin shaffof ishlasa, menimcha muammo bo'lmaydi deb o'ylayman. Shunaqa. Shaffof, lekin mana shunaqa narsalar ko'payaversa, biz O'zbekistonda chetdan bilasizmi qanaqa valyuta kirib keladi O'zbekistonga? Просто bitta o'yin yaratdingiz Steamda siz. Uni mashhur qildingiz, zo'r kirib ketdi. O'zbekistonga qancha valyuta kirib keladi ekonomikasiga, u faqat plus, u odam faqat foyda olib kelgan bo'ladi. Xuddi shunaqa. Misol uchun mana shunaqa startap proyektlar ko'p-da. Endi ko'pchilik men startap proyektlarni qilaman deyapti-da, Amerikaga borib pul ko'taraman, unaqa qilaman. Amerikaga borish shart emas. Hozir shart emas. Ikkinchidan, pul ko'tarishga emas, birinchi o'rinda. Birinchi produktni ustida ishlash kerak. Problemaga yechim topish kerak. Misol mana hozir aytganimdek, datani kamligi. Agar hozir mana shu videomizni kimdir ko'rib turgan bo'lsa, oddiy data collection startup qilib turib, shu kartani data collection qilib turib Yandexga sotsa, nechidir million beradi. Shunaqa. Ha, hozir sizga просто breakdown qilib beraman, qancha Yandex buning orqasidan pul topadi, ular sizga 1 millionni shunday chiqarib beradi. Polniy Toshkent shahri bo'yicha, taksi bo'yicha qayerda mumkin to'xtash, qayerda mumkin emas. Easy. Qilib chiqsa Mana bo'ladi. oddiy startup. Oddiy, bu bitta donasi. Bunaqa startaplar juda ko'p qilsa bo'ladi. Men misol uchun hozir hamma uylarda Wi-Fi o'rnatiladi, to'g'rimi? Lekin Wi-Filar yaxshi ishlamaydi. Okay, nima uchun yaxshi ishlamaydigan savolni kimdir berib, o'sha zonaga chet eldan bironta texnologiyani olib kelib, Nvidia texnologiyasi misol uchun, самый доступный, Koreyadan olib kelsa ham bo'ladi, olib kelib, o'shani uylarga o'rnatib chiqsin. Mana startap. Wi-Fi'ni zo'rini beradigan. Oddiy. Yoki antennalarga booster o'rnatadigan sistema qilsa bo'ladi. U ham bitta startap. Da. Amerikada u bor. Tushunyapsizmi? Endi Amerikada odam ham ko'p-da. Платежеспособный odam. Yo'q, bu Timur. Bu O'zbekiston turib shunaqa fikr deb o'ylaysan. Da? O'zbekistonda mana qara, antenna booster hozir bizda kim ishlaydi deb o'ylaysiz antenna boosterni? Providerlar. Qarang, mana bizda mana bunaqa narsa-da, men logistika spetsialist sifatida marketing qilishga vaqtim yo'q. Yoki men logistika sifatida qanaqa texnologiya yaxshi, qaysi yaxshi emas, uni olib tekshirishga vaqtim yo'q. Da. Men ZBS'ni olaman, bo'ldi. Tushunyapsizmi? Eng zo'rini. То есть bizlar hammamizda o'zimizda kasbimiz bor-da. Чем мы полностью занимаемся. Занимаемся, вовлечены, да, boshqa narsaga vaqt yo'q. Vaqt yo'q. Мы заплатим кому-то. Да, лучше.